Assalomu alaykum. Testimizni tahlilini boshlaymiz. Agar yechib bo'lgan bo'lsangiz, bemalol video darsni ko'rib tekshirib olishingiz mumkin. Demak, bunday savollar milliy sertifikatning 36 demak savolida keladi va ma'nodoshlik hosil qiluvchi so'zlarni topishimiz kerak bo'ladi. Qanday bajariladi? Bu mana ostiga chizilgan so'zlarimiz turibdi-ku. Mana shu so'zlarimizni o'rniga bitta shunday mos ma'nodosh so'z topishimiz kerakki, u ma'nodosh so'zimiz har uchala qismga to'g'ri tushishi kerak. Birinchi savolni qarang. Insonni afv etmoq, ko'nglidan o'tkazmoq, boshdan ko'rmoq. Ajratib ko'rsatilgan so'zlar mana ostiga chizilgan turibdi. Mana shularga demak bitta so'zni olib ko'ramiz. Bunday savollarni qanday yechamiz? Bittasini tanlab olasiz. Mana qarang, insonni afv etmoq so'zni. Qolganiga qaramay turasiz. Insonni afv etmoq, demak insonni afv etmoq ikkinchi ma'nodosh afv etmoqni ma'nodoshi nima bo'lishi mumkin? Afv etmoq kechirmoq bo'lishi mumkin. Hop, bitta so'zni topdingizmi, o'sha so'zni endi qolganlariga qo'yib ko'rasiz. Insonni afv etmoq birinchisiga tushdi. Ko'nglidan o'tkazmoq, ko'nglidan kechirmoq. Iboramiz bor. Ko'nglidan kechirmoq degan iboramiz bor tushdi. Boshdan ko'rmoq, boshdan o'tkazdi, boshdan kechirdi degan iboramiz bor. Demak, bu ham tushdi. Demak, birinchi savolimizga javob kechirmoq bo'ldi. Shunday qilib, hammasini olmang, faqat bittasini tanlab oling-da, o'shani ma'nodoshini qo'ying. Keyin qolganlariga qo'yib ko'rasiz. Ikkinchisi qarang. Katta agronom, aql xush joydami? Asosiy masala. Xo'p, qaysi biri sizga ko'proq tanish? Asosiy so'zi masalan menga tanish. Asosiy masala. Xo'p, asosiy masala yana qanday bo'lishi mumkin? Bosh bo'lishi mumkin. Bosh masala. Endi qo'yib ko'ramiz. Katta agronom, bosh agronom, aql xush joydami? Boshi joydami? Asosiy masala, bosh masala. Demak, tushar ekan. Ikkinchi, demak, testimizning javobi bosh so'zi bo'ldi. Xo'p, bu savollar yopiq test bo'ladi. Buni javobini yoziz, qo'lingiz bilan yozasiz javoblar varaqasiga. Xo'p, uchinchi savol. Farqlay olmoq, bemorni yo'qladi, zimdan ish tutmoq. Xo'p, bemorni, mana bu so'z menga tanish. Bemorni yo'qladi, bemorni yo'qlaydi, bemorni ko'rgani boradi. Xo'p, endi ko'rmoqni qo'yib ko'ramiz. Ko'ra olmoq, bemorni ko'rmoq, zimdan ish ko'rmoq. Demak, tushar ekan. Uchinchi savolimizga javob ko'rmoq fe'li. Ko'rmoq fe'li bo'ldi. To'rtinchi savol. Asl oltin, rosa charchadik, shirali ovoz. Asl oltinni yana nima deymiz? Sof oltin deymiz, ha? Qo'yib ko'ramiz. Sof oltin, sof charchadik. Demak, ikkinchisiga tushmas ekan. Demak, qaytamiz. Sof so'zi tushmadi. Sof charchadik deb bo'lmaydi. Asl oltin yana qanaqa bo'lishi mumkin? Toza oltin bo'lishi mumkin. Toza oltin, toza charchadik, toza ovoz. Ovozi toza ekan deymiz, ha? Demak, toza so'zi tushar ekan. Beshinchi savol. Ajratib ko'rsatilgan, demak, savollar bir xil. Savolni o'qimayapman shuning uchun. Ko'ngliga g'ashlik o'rnashgan, otam kuchsizlanib qoldi, yer sathi pastladi. Mana birinchi savolda o'zi chiqyapti javob. Ko'ngliga g'ashlik cho'kdi deb ishlatamiz biz ko'proq buni. Demak, ko'ngliga g'ashlik cho'kdi, otam cho'kib qoldi, yer sathi cho'kdi. Haqiqatan ham yer sathi cho'kadi. Shuning uchun cho'kmoq fe'li mos tushar ekan. Oltinchi savol. Himmatli do'st, tanti bo'lmoq, saxovatli odam. Saxovatli odamni biz yana nima deymiz? Saxiy odam deymiz. Tanti bilan tantiqni adashtirmang. Tanti degani saxovatli, saxiy, himmatli odam degani, tantiq erkatoy, erka degani. Mana shularni farqlab oling. Demak, saxovatli odam, saxiy bo'lmoq, saxiy do'st. Demak, tushdi. 7-chi savol. Darrov ranjida, zehni o'tkir, jadal ishlamoq. Jadal ishlamoq yana qanday ishlash mumkin? Tez ishlash mumkin. Tez ishlamoq, tez zehni o'tkir. Xo'p. Tez zehn. Darrov ranjida, tez ranjida, zehni o'tkir. Zehniga emas, mana bu o'tkir so'ziga chizilishi kerak ekan. Shuning uchun chalg'itdi. Zehni tez bo'ladi. Zehni so'ziga chizib qo'yibdi, adashib ketdi. Xo'p, 8-chi savol. Yuzaki mulohaza, laqma odam, oddiy til. Xo'p, oddiy tilni yana qanday tashimiz mumkin?
sodda til. Oddiy tilda tushuntir, sodda tilda tushuntir deyiladi. Bitta demak so'zga bog'lab olsangiz tezroq chiqadi javobi. Oddiy til, sodda odam, sodda mulohaza. Sodda so'zi tushdi 8 ga. 9-savol. O'zini suvga urmoq, qalbida jo'shqinlik bor, alanga ketdi. Alanga so'zdan topib olamiz. Alanga, o't, olov so'zlariga mos tushadi. Qarang. Endi olovni qo'yib ko'ramiz. O'zini olovga urmoq tushdi, qalbida olovlik bor. Ozgina tushmadi. Olovga ketdi bo'lmaydi. Endi o't so'zini qo'yib ko'ramiz. O'zini o'tga urmoq, qalbida o't bor, alanga ketdi, o't ketdi. Demak, o't so'zi ko'proq tushar ekan. Olovga nisbatan o't so'zi tushar ekan. 10-savol. Maktabni ishga tushirmoq, gap boshlamoq, husnini go'zallashtirmoq ekan. Xo'p, 10-savolga maktabni ishga tushirmoq. Maktabni ishga tushirsak nima bo'ladi? Maktab ochiladi. Demak, boshlamoq degan bo'lsak, boshlamoq bu yerda bor ekan. Shuning uchun maktabni ochmoq, gap ochmoq, husnini ochmoq. Xo'p, 11-savol. Ishga yollash, tirnoq qirqish, joy egallash. Tirnoqni qirqib tashlash, tirnoqni olish deyiladi. Ishga yollash, ishga olish, joy egallash, joy olish. Demak, olish so'zi olmoq fe'li tushar ekan. 12-savol. Mayin yostiq, bo'sh yog'och, muloyim odam. Mayin yostiq, yana nima deymiz? Mayin yostiqda yumshoq ekan deymiz. Yumshoq yostiq, yumshoq yog'och, yumshoq odam. Demak, yumshoq so'zi tushar ekan. 13ga. Juda sovuq, og'ir gap, mashaqqatli mehnat. Hop, endi 13ga qiyin so'zni qo'yib ko'ramiz. Qiyin sovuq deb bo'lmaydi, shuning uchun qiyin so'zi tushmas ekan. Qattiq so'zni qo'yib ko'ramiz. Qattiq sovuq, qattiq gap, qattiq mehnat. Demak, qattiq so'zi tushdi. 14-savol. Yoqimli muomala, issiq suv, xush suhbat. Hop, issiq suv yana nima deb nomlaymiz? Iliq deb nomlaymiz. Iliq suv, iliq mulohaza, iliq suhbat. Iliq so'zi tushar ekan. 15-savol. Shikast qilmoq, hech qisi yo'q, moddiy yutqiziq. Hop, shikast qilsa nima bo'ladi? Zararlanadi. Zarar qilmoq, zarari yo'q, moddiy zarar. Demak, zarar so'zi tushar ekan. 16-savol. Ko'ngilga tugmoq, qalb mevasi, yurakni larzaga solmoq. Hop, qalb, yurak, yana nima deb ataymiz? Qalbni, yurakni, ko'ngil, qalb, ko'ngil, yurak, demak, omonim so'zlar ketibdi. Yana bitta omonim bor buni, dil so'zi bor. Dilga tugmoq, dil mevasi, dilni larzaga solmoq. Demak, dil so'zi tushar ekan omonim so'z sifatida. 17-savol. Pichoq tig'i, yerning sirti, uyati yo'q. Hop, endi pichoqning tig'i nima bo'ladi? Pichoqning uchi, yerning uchi, demak tushmadi. Hop, pichoqning yuzi, yerning yuzi, yuzi yo'q. Demak, yuz so'zi mos tushdi. 18-savol. Boshida yong'oq chaqmoq, yuragi bemehr, qattiq qurt. Hop, endi qattiqlik, bemehr, yuragi bemehr, yuragi tosh deymiz, bemehr odamda. Endi boshida tosh chaqmoq, yuragi tosh, tosh qurt. Hop, 19. Salmoqli yurmoq, tashvishli o'y, jiddiy jarohat. Jiddiy jarohat yana nima deymiz? Jiddiy jarohat, og'ir jarohat. Hop, og'ir jarohat, og'ir o'y, og'ir yurmoq. Hop, 20. Mazali sho'rva, xush yoqadigan xayollar, totuv oila. Mazali sho'rva shirin bo'ladi. Shirin sho'rva, shirin xayollar, shirin oila. Ko'chma ma'noda kelyapti. Shirin oila so'zi. Demak, testimiz o'z nihoyasiga yetdi. Mana 20 ta ekan. Kimda nechta to'g'ri chiqdi? Yozib qo'yamiz.